Assalomu alaykum, hammaga qalay sizlar? Men Toshkentda deb o'zimni marketimga keldim. Aynen. Va sizlarga naliçi nimalar borligini ko'rsataman. Bu katta, bu Dilfuz uyi, uyini ichida bitta xonani shuna qilib bo'shatib, meni narsalarim uchun ajratishgan, Alloh rozi bo'lsin. Va naliçi narsalarni so'raganlar, mana mana bitta hammasi bor, hozir hammasini ko'rsataman. Va kichkinagina ba'zi narsalarga skidka qilmoqchiman, ketgunimchagina bo'ladigan narsa bu. I bir kun o'zim dastavkaga chiqsammikan Dilfuz? Ha, xudo xolasa bir kun o'zim dastavkaga chiqaman yoki 2 kun imkon yetgancha harakat qilaman. Bu darslardan keyin, darslarni o'tkazib olganimdan keyin bo'sh bo'lgan paytimda. Ha, shunaqa gaplar. Videoni boshlaymiz. Mamta zakazlarni ham tayyorlab olamiz. Korobkalarga bo'lib hammanikini paket-paket qilib, Dilnozmanga yordam beryapti Dilfuz bilan. Alloh rozi bo'lsin. Bularni ertaga tarqatgan chiqamiz, xudo xolasa. Va xudo xolasa aytganimdek, o'zim ham yana bir marta dastavkaga chiqib kelaman. Men bilaga keladigan bo'lsa-chi, urug'i Dilfuzda bor. Jo'natganman, no videoga tushmay qoladi. Primor kargodan jo'natganim uchun. Men bu narsalar haqida alohida video qilaman. Halol droji so'raganlar, mana mana halol, buni Xitoyda ishlab chiqarilgani ham bor, Turkiyada ishlab chiqarilgani ham bor. Bu imini Turkiyada ishlab chiqarilgani. Tarkibida zararli narsalar yo'q. Mehmet Efendining qahvalari, menengich kafesi rosa mazasi zo'r. Mamnaqa kofemolka ozdiradigan choylarni har xili, parafin, kremlar, hozir barakali barakali kremlar, men yaqinda boshqachasidan ham olib keldim. O'zim bilan kelayotganda surmalayu kosmetikalarning har xillari, buni Dilfuzdan so'rarsizlar, nima kerak bo'lsa, narxlarini hammasini Dilfuz mendan yaxshi biladi. Menga unaqa yoddan bilmayman, lekin narxini aytib keting deysizlar. Soch keratin spreylari, mamnaqa soch maskalari, nima edi oti? Pedikür nabor, SPF krem. Bu SPF krem faqat yozda ishlatilmaydi, qishda ham ishlatilishi shart bo'lgan narsa bu. Men hozir kosmetikalardan ba'zi narsalarga skidka qilyapman. Kelganim uchun surpriz bo'lsin. Nimalarga skidka qilishimni kanalimda yozaman. Keyin svejevyjitiy sedana yog'i, vitaminli har xillari, men buni bolalarim rosa yaxshi ko'rishadi, tez-tez olib berib turaman bundan. Bu kalsiy va multivitamin tarkibi mana shunaqa. Jelatin halol, ikkalasi ham halol jelatindan. Mamundan o'zi bitta qopda o'sirdimiz, tilpis. Kristal xinzini kattasi, kichkinasi. Aha, kristal xinzini kattasi, kichkinasi, ginkgo biloba. Mamunsa olamiz-ku. Oshqozonga. Ha, xullas bu oshqozonga Dilfuz ham o'ziga zakaz qilgan edi. Bu ochiq shekilli. Ha, bu yo'q, yo'q ekan. Tamam, yo'q ekan. Kokos yog'lari ko'pchilik so'raydi mendan shuni, Dilfuz. Ha, mana bunaqa parashok, bundan bo'yostirishga bolalarga, ayniqsa hozir yetilayotgan bolalar bor, masalan, Yusuf bilan Ismanurga ham beraman buni, sana berasan bolangga. Anaqaga qattiq aralashtirib beraman, uncha mazasi bilinmasin deb. Ovqatga ham aralashtirib bersangiz bo'ladi. Anaqa gijir-gijir, o'zi tuxum bo'lgandan keyin gijir-gijir bo'ladi-yu, anaqa bunday yesangiz o'zingiz bilasizlar. Anaqasi bor, qumga o'xshagan, no ovqatga aralashtirib bersangiz bilinmay ketadi. Dilnoz sanam bergin bu qizingga. Prok B, multivitamin, omega, omegani agar kapsulasini ichirolmasangiz, mana mana bunaqa siropini ichirsangiz bo'ladi. Ha, ularni men hozir keyin tekshirib chiqaman deb bistimiz. Epimediumli majunlar. Men bu nima edi? Sedana bor, qora sedana. Qora sedananing pastasi. Yog'ini icholmaganlar mana shunaqa pastasini ichishi mumkin. Kollagenlar. Mamundan antibor edi. Ha, mamda ham bor ekan. Ha, kalsium, magnezium, D3 vitamin kompleks, B vitamin kompleks, A'dan Z'gacha to'g'rirog'i vitaminli kompleks 50 yoshdan keyingilik. Ya'ni 50 yoshdan kattalar ichish kerak bo'lgan vitaminli komplekslar. Asta kaributun ASTO bilan boshlanadigan kasalliklarga davo. Koenzimdan ikkitagina qopdi, har gal jo'nataman. Bundan ham tuxumdonlarning ishlashini yaxshilaydi, undan tashqari spermani ham sifatini yaxshilaydigan vitaminlardan bittasi. Zelin idishlar, gullar, parashok idishlar. Keyin pripravalar. Men bilan o'zimga oldim. Har xil zubnoy pastalar, ekspigment, kстати, anchadan bir sotmay qo'ygan edim, ekspigment bor qizlar. Ekspigment olishingiz mumkin. Keyin men bu zubnoy pastalar og'iz hidiga, undan tashqari tishga foydali pastalar. Men bu Reduzani soch kremlari va shampunlar. Bularni hozir chiqarilmayapti, chunki xomashyo chet eldan kelar ekan, dollar ko'tarilib ketganiga, narx ko'tarilib ketganiga hozircha chiqarmay qo'yishibdi, no bor. Mana bu bandlar kasal kelganda yosh qizlarda ayniqsa og'riqli bo'ladi, o'shanga ishlatsangiz bo'ladi. Chaqaloqlarni ismas chiqqanda ishlatiladigan band, bo'g'in og'riqlari uchun ishlatiladigan band. Hovanusi adashmasam migren uchun edi.
Ha, mana migren uchun bandlar 8 soatgacha ta'sir qiladi. Damolli anaqa duxovka tozalaydigan bilan tualet vanna tozalaydigani. Dermakill kremlari. Keyin mana bunaqa qoshga forma beradigan nabor. Именно qosh terish uchun shart emas bu narsani. Uzun-uzun qoshlilar bo'ladi. O'shna qilish uchun kesib, to'g'rilab turishga. Nabor kollagenli maskalar, keyin mana qala hozir yonida lab uchun lab yorilishiga qarshi pomada, rushur tashi. Bu yuz oqartirish, yuz har xil siplardan siplaga qarshi, oyoq kremlari va oyoqga yorilishiga qarshi, oyoq hidlanishiga qarshi spreylar. Keyin mana bunaqa naborlar. Hammani bitta klientimga jo'natgan edim. Undan keyin yana bittasi so'rovdi, ularga jo'natdim. Ular nimagadir olmagan ekanlar, shu bilan profillarini yo'qotib qo'yib, u topolmagandik. Men ham hozir sotuvda xohlaganlar bo'lsa. Undan tashqari, men bitta mayda chuyda narsalar ko'p ko'rganingizda, men bu pichoqlardan hozir o'zim kursimda ishlataman. Sotuvda bo'ladi vakuum paketlar. Qishki yozgi kiyimlar uchun kerak bo'ladi. Mana qana borlar. Viktorinoxni anaqa tozalaydiganlar, meva tozalaydiganlari. Ha, men buni zakazlar. Tak, bularni tayyorlashot. Ha, menda men olib kelgan narsalar ham bor. Mana qana katta-katta anaqa olib keldim. Kremlar. Undan keyin mana qana yengicha zubnoy pastalar olib keldim. Qizlar, men bu kattalarniki, men bu detskiy, qaraylar, shokoladli zubnoy pasta. Eshitganmisizlar? Men bittasini Umarlarga ham berdim biz. Kalsiyli bu. Aha, 7 yoshdan 16 yoshgacha kalsiyum. Ichida faqat kalsiy va naturalni bular. Bolaga umuman zarar yo'q. Glavni ha, glavni ko'pirib, og'izni to'ldirib ko'pirmaydi va mustahkam qiladi tishlarni. Har xil chirishlar va boshqa narsalarning oldini oladi. Bunisi bittasi propolisli, yana bittasi gvozdikali. Keyin mana yangi narsalar men bilan qosh uchun, qosh va kipriy uchun kraska, shakllantiruvchi, BB kremlar. Kollagenli maska, yangi narsalarni ko'rsatib oldik xonada. Spreylar. Qora nuqtalar uchun burundagi. Ha, gold maska i mana bu silver maska. Buni ana goldda ham bor edi qattadir. Ayo bo'lmas. Terason. Yo'q, bu yangi kelgan mollar. Hamnaqa sem v odnom kipriy ostra degan serum. Shunaqa olib keldim, yangi mollar xullas tanishtirib o'tib ketdik bu xonada kim ham ko'rdik. Hamnaqa tap pichqalar, turetskiy nimchalar. Ular qarabdi. Mana bunaqa turetskiy naborlar, mana bu yaqinlashtirayotib o'ta olmayapman. Choy naborlar. Undan tashqari stretch kesadigan apparatlar, qoliplar, qozon nabor mana men o'zimga ham oldim bundan. Anaqada ham ko'rasizlar, kursimda ishlataman, xudo xolisa. Pichoq chaqlaydiganlar, kofe qaynatadiganlar, mana bunaqa archilik qilgan ham bor, ikkitali, agar tez-tez kofe ichib tursanglar. Pechenye nabor, mikser nabor, ya'ni bu yerda qayam bor. Mana bu yerda tablolar bor. 2 minut jim tursanglar yaxshi bo'lardi. Tablolar, ya'ni Oyatal kursi, Yusuf surasi, germanskiy mikserlar, blender. Yana choy bor, turetskiy choy. Varda var, ya'ni desam. Qirg'ich, keyin mana bu kremdan oxirlari, boshqa sotilmaydigan narxi juda ham ko'tarilib ketgan chunki. Mana bu yo'g'li kargoda kelgan bu kelpistayl otmanimcha. Shunaqa gaplar, yana xudo xolisa kursimga ham ozgina olib ketaman bulardan va anaqada ham sotish xudo xolisa niyatim bor. Viloyatlarga ham olib ketaman bu narsa zakaz qilsanglar. Ha, mana bunaqa naborlarni bir ko'rsatdim. O'zim ham hozir olib ketaman, o'tda ishlatgani. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar, yaxshilikda ko'rishinglar. Allohga omonat bo'linglar.